Ko'pchiligimizga ma'lumki, biz ko'rsatuvlarimiz orqali nafaqat yangi ta'sirga olinayotgan film ijodkorlari, balki bir necha yillardan beri tomoshabinlar qalbidan joy olgan film ijodkorlari bilan ham sizlarni tanishtirib bormoqdamiz. Bugun ham mana shunday filmlardan biri bilan siz tanishasiz. Assalomu alaykum. Yoshlar telekanalida kino sirlari siz bilan. Assalomu alaykum. Qadrli muxlis, bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni o'zining birinchi ilk debyut rolida mana shu mashhurlik nuqtasini erishgan Vohidjon Zoidov bo'ladilar. Vohid aka, assalomu alaykum. Xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. Xush vaqt bo'linglar. Rahmat. Vohid aka, bevosita mana bizning yoshligimiz o'sha sizni bomba filmidagi obrazingiz bilan o'sha sizni o'sha taniganmiz. Nima, o'tiraverasiz mana shunaqa qilib? O'tiraveraman. O'tiravering mayli. Men ham turaveraman. Retro filmlardan joy olgan bomba filmi haqida suhbatlashsak bugun, mana shu suhbatimiz avvalida. Kasting jarayoni eslaysizmi? Eslayman. Mana shu bomba filmiga O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Fotih aka Jalolov mani olib borganlar. Bir kun aytganlarki, ertaga kelsang, teatr oldiga kelsang, teatr oldida ko'rishamiz deb, masalan, kinostudiyaga olib boraman. Zulfiqor Musoqov yangi film boshlaganlar, komediya film. Shunga aktyor qidiryaptilar. Sen azgina mos kelsang kerak deb olib borganlar. Borganman, ertasiga olib borganlar. Borsak, Zulfiqor Musoqov Rossiyaning ORT kanali kelib, ulardan intervyu olayotgan ekan shu payt. Biz endi shuni taxminan shunday kirib kelsak, Zulfiqordagi Fotiha ketdi, men aktyor olib keldim dedi, meni ko'rsatdi. Zulfiqordagi ko'rib, hozir mana shunda 5 minut qoldi, intervyu beraver dedilar. Gaplashamiz dedilar, shu bilan keyin ular intervyu tugagandan keyin meni chaqirishdi, kirdim, ko'rdilar. Endi bilmayman, kulvardi oldi. Kras, men shuni xohlagan nima ekan deb menga aytdilarki, Fotiha ham aytdilarki, bu narsa qilib bera oladimi? Ha, qilib beradi hamma narsa. Etyud, boshqa yo'q. Keyin aytdilarki, mana devorga nomerimni yozib oldilar, telefon nomerimni yozib oldilar deb, men sani dedi kastingsiz. Proba qilmasdan olaman shu filmga dedilar. Sandan boshqasini olmayman, sen o'ynaysan shu rolga dedilar. Meni kasting qilmaganlar. Lekin meni partnyorim o'sha Risolatxonni tanlashdi, lekin kelib yordam berganman, kastingda qatnashganman. Ko'pchilik mana Michael Jacksonga o'xshaysan deyishadi. Shu gap rostmi? Zodan o'xshaysiz kerak. Ma o'sha paytda oliygohda birinchi kursda o'qib yurgan paytim edi. Birdan yonoqqa kelib qolganman. Keyin shu filmni birinchi kuni syomkaga borganimda, syomochniy plashetkaga kirib borganimda qarasam, endi u paytda biz endi yosh yigitmiz, endi institutga kirib o'qiyotgan paytimiz, mashhur aktyorlar endi hali Rustam Sa'dullayev, Husan Sharipov, To'ychi Oripov, Rima Ahmedova, xullas ansambl yig'ilgan mashhurlar yulduzdan oldi kirib qolganman. Motor deganlarni hali hayajonga tushib, hech narsa qilib berolmay qolganmanda, o'zimni yo'qotib qo'yganman. Keyin Zulfiqor aka, bo'ldi, men tushundim deganlarda, stop, bu yigitni bugun syomka qilmaymiz, olmaymiz bu yigitni, ertaga syomka qilamiz deb, o'sha kuni keyin mani o'sha Rima pala, o'sha To'ychi akalar nima yashayotgan joyga, o'sha syomochni nimaga mani olib borib qo'yganlarda, mana ular bilan bir ikki kun shular shu yerda nima qilasan, qovushib ketgin shularga deb. Ha, bo'lib Xolida xola, siz meni oyimlarga juda ham o'xshab ketarkansiz. Voy, sog'inganda sog'ingan. Siz bo'lsangiz,
Dedemlerge okşaysız. Ha? Kuyup koygendeyiz. Bosa vardır. Bizim oğlumuzda da 6'da kilim var. Oyumla ulege cüdeyen mikriballe. Hıdaya bereket tapsilde. Bitti ben kaldım ilemege. Kegen bana şu bomba filmi cüdeyen halinime dedi. Halk koyundan cöyle diyen yaş film oldu. Yaş kemiydi bu oldu. Bomba film ifirge çıktı. Vakçan Ganif maşhur buldular. Kimçi? Hayat kanı devam etti. Kegin başka filmle gelip çakırışı başlaştı. Oyun filmi gelmene çakırıştı. Arif Ekeva genelde. Arif Yoldaş oyun filmi çakır geldi. Hadi Çorhan Aç Salam rolü çakır geldi. Ha, kaleysen salam. İyi. Assalamu aleyküm şef. Keçi giden keyin başı ağrıma yaptı mı? Ya kanki canım başım ağrımıydı. Baş bu ağrıydı de. Ustazım o ziyiz şey? Bıptı bıptı hadi naşma. Ne özüm de böyle mi? Gitme git gitme git başka filmle gelmiş. 18. kvadrat filmi gelip. Yohan Gerek ağabeyen idi. Toşa ki? Ha. İyi çekip bir adek hı. Hazır. Kanı? Ana. Kurduyuz mu? Kulüfem ilinmegen. İşi giyem açık. Aç sen öyle sen. Ne megen? Granata var. Aha. Bomba kıl. Vay. Vay. Bundan ki bir neşte komediyle de. Ne dedi? Epizod, katta rolle, şuna kadar. Kulüfatlar filmini istesek. Kulüfatlar filmine Murat Eken çakır geldi. Murat Eken çakır geldi. Kulüfatlar da bir şey mahallede koşunsun rolü idi de. O bir kız vakıya bakan onda Ali şaşlı pişirişim ki. Keç kuruz yom gibi vattı, şimdi şaşlı pişirişim geri şaşlıyını. Ali ki rol dayanımızı kelip Ali onu sop gitip koladı şaşlıyını, onu sop gitip koladı. Kim ayetime, ödüme mukadda süper tort, şaşlı yap gitip koladı mı ayetime, onu sige turttu turttu, bunu sige turttu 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 diyen cahim o. O siyomkeden taş kadar kalı siyomke yok ayeti deyem, yani onu sige geladı şaşlıyı anakladı, salkı keçik fayetmez mi? Şaşlı, bir şöyle katlılarını şaşlıyı alıp geleceğiz deyin de, tayyar şaşlıyı alıp geleceğiz, ben pişirmeyeyim ben, tayyar şaşlıyı. Şaşlıyı kalmıyordu Murat Eken, cahılar çıkardı, şaşlıyı ne makarlıyım da okuyordu. Ben tamam Murat Eken ustaz, gelip beni alış attı, ne diyeyim ben? Yanı başka da şaşlıyı alıp geleceğiz, iş kılıp, maşa kılıp. Kız uvakıyla böyle geldi, sen okuyordu. Törtü şaşlıginden bir kıl uzat var. Afe, oyun sana oluğu. Şaşlık hanı. Baka git be. Daha güzel kılarsın. Ne mi diyelim ben şimdi bile ki? Mana shu Ulfatlar filmida endi chiroy albatta sal qopalroq fazi o'likxonadagi obrazingiz. Yo, bunaqa bo'lgan o'zi, yo, qiziq bo'lgan. Ulfatlar bir filmida men Murodga chaqirganlardi, keyin aytganlar, tanlagan. Sen ikkita epizod bor. Qaysi birini tanlaysan? Bittasi morgda, ikkinchisi kasalxonada ichida bir kedi oyan ne külgülü yeker. Kaç zaman tarlıysan, şunu oynaysan, eğer sen tarlayın, koyanını ben sancar gibi yaramız diye de sancar şu. Ki ma, şimdi o turuz neyse morktan korkan ha. Ma etken yok, ma morkta oynamayayım ha. Ma şu keser konan içi epizod varken o şunu oynayayım ha yaksın. Morktan korkan ha, oynamayken ben. Yok, ma, bunu sen tarlayken ha. Uya morkta rolü sancar oynayken, sancar şu adif oynayken, yaksın oynayken. Lekin qarang, qizig'ini qarang. Nimada keyin mulk joyini
Olik xana. Yontalagan, mamyon o'ynagan, uni kesib tashlashgan ekan anaqada. Montajda. Montajda kesib tashlashgan ekan. Ortiqchalik qilganmi, endi bilmayman, shu doim olib tashlashgan. Nasib qilmagan ekan. Lekin Ulfatli 2 filmida ekan chaqirganlar, unda o'ynaganlar. O'sha paytda masalan mashhurlikka erishish sizni hayotingizda qanaqa o'zgarishlarga sabab bo'ldi? Ha, yangi nimalarga yo'l ochib berganda. Masalan, o'sha undan keyin ko'rsatuvlar qildik, misol uchun o'sha Bahri Hazil ko'rsatuviga mana Muzaffar Mirzabek taklif qilgan aka shu bomba filmini sizni ko'rib, rosa anaqa mazza qilganman, aka yaxshi o'ynagansiz deb shu birga ijod qilsak deb masalan taklif qilgan Bahri Hazil ko'rsatuvida ancha yillar xizmat nima deydi ijod qildik birga shu Muzaffar Ahrod Qo'shmatov va 3 kishi bo'lardik shu ko'rsatuvimiz bo'lardi. Juda yaxshi ketdi, xalqimizga manzur bo'ldi. Boshqa loyihalarga ham nima deydi nima yo'l ochdi. O'zingiz mana aktyor sifatida nima deb o'ylaysiz? Mana shu obrazdan keyingi sizni yana qaysi film mashhur qildi shu darajada? Yoki bo'lmadi? Endi xalqqa yoqqan o'sha ya'ni xalq tilida gapirib ko'rganda ya'ni gapiradiganlardan shu mana Kaminan oilasi degan serial mana olindi. Unda Aflotunin o'ynaganman, Aflotunin. Aflotun. Nima Aflotun? Dadam bir donishmandga havas qilib Aflotun deb qo'ygan ekanlar. Nimaga qo'ygan ekanlar? Haligi mayli munohamat yo'q. Siz nima ish bilan shug'ullanasiz? Kamina kimyogarman. Ulanganmisiz, xotiningiz bormi? Yaxshi ham yo'q. Bo'lmasam zaharli dorilarni dastidan allaqachon olib bo'lardi. Ayni kunlarda Vohidjon Zoidov nima bilan band? Farhod aka Xudoyberdiyev bolalar uchun film oldilar, Chempion deb nomlangan film oldilar. Ana shu filmda o'qituvchi rolini o'ynadi. Keyin mana serial suratga olinmoqda. Shu serialda ham yangi qo'shnilar deb nomlangan serial shunda ham qo'shnilardan bittasini rolini o'ynayapmiz. Hali xotiniga zug'um qiladigan jahldor bir qo'shnini rolini o'ynayapmiz. Hech hali teskari bo'lib qoldi. Man endi unaqa mashhurlikka intilmayman. Masalan, mana o'zi umuman mana kino san'atini olsangiz, man shunaqa fikrliman, o'zim fikrim. Kino san'ati hech qachon biror bir san'at aktyori mashhurlik aktyor uchun xizmat qilish kerak emas. Aksincha, aktyor kino uchun xizmat qilish kerak. Hozir afsuski bizga teskari bo'lib qoldi. Sababi mana qarang, bir aktyor orqasidan ergashib ketib qoldi kinolar ham. Masalan, Palonchi Pistonchiyev o'ynabdi bu filmda deb tomoshabin shunga ergashsin deb shu aktyor uchun kino ishlanyapti. Aktyor uchun harakatlar bo'yapti. Hamma narsa aktyor uchun yo'q, unaqa bo'lish kerak emas. Yoki o'sha aktyordan so'rasangiz, epizodga chaqirsangiz, men epizodda o'ynamayman, men anaqam tushib ketadi deydi masalan-da. Hozir endi gapni ochib qo'ydingiz-da o'shanga. Men o'ynasam, men o'ynamayman, men o'ynasam katta rolda o'ynayman yoki tuzuqroq. Yo'q. Unaqa bo'lish kerak emas. Vaholanki, agar o'zi kichkina-kichkina epizodlardan dunyoga keladi kino san'ati. Kino san'ati o'zi kichkina-kichkina epizodlarni bir-biriga montaj qilib, kilaylab-kilaylab bitta kinoni yuzaga keltiriladi. O'shaning uchun demak, har shu kinodagi har bitta epizod zo'r bo'lishi kerak. Nimadir deya olish kerak. Bu epizodlar. Men epizodda o'ynash xohlamayman deydi masalan-da. Men o'sha eshitaman, dilim og'riydi. Masalan, unaqa emas. Kino san'at aktyor kino uchun xizmat qilish kerak. Tomoshabinni tarbiyalash kerak. Men yo'lni, men ish yaxshi, men ish yomon. Masalan, nima deydi? Bog'chada o'qituvchimiz tarbiyachi bo'lgan, maktabda o'qituvchimiz. Mana endi hayotda shu kino ijodkorlar tarbiyachi bo'lish kerak. Yaxshi, yomon narsani ajratib bera olish kerak-da, ko'rsatib bera olish kerak. Shunaqa deb o'ylayman. O'shaning uchun men mashhurlikka unaqa intilmayman. Men shu kichkina epizodga chaqirsa ham boraman, o'sha narsani qo'limdan kelgancha endi-da harakat qilaman, chiroyli qilib unaqa berishga harakat qilaman. Qo'limdan kelgancha. Agar katta rolga chaqirsa, undan ham nima deydi, nur ustiga aylanadi deydi. Xursand bo'laman.
ma talamim ona ki. Çünkü ma oddiy zade ona ki ona ki mashhurligi ona ki. Lekin ko'cha kuyda xalqi endi ko'rib misolchi to'qoliz olib qo'yiluvchisi yoki bormisiz deb ko'rishganini o'zidan masalan xursand bo'lib ketamiz misolchi. Vaqtiki mana shu kadr ortadagi unutilmas qiziqarli voqealarni eslay olasizmi? Chunki bilaman sizda juda ham sarguzashtlar ko'p, sarguzashtlarga boy insonsiz. Kadr orti ko'p edi, lekin hozir eslash kerak edi qasam. Bomba filmida o'sha Ali Emelov bo'lib, hali shpion bo'lib. Mana obrazim soldat obraziku. Ma anaqa o'tdi rost ekan bizga o'sha yerda maslahatchi vayni odam yuribdi. Endi o'ylabdiki man rost ekan soldatman deb o'ylabdi-da mana. Rost ekan soldat rol o'ynayapti deb o'ylabdi. Manga anaqa ish buyurib qoldi nima. Va endi soldatlar bilasizmi anaqasi doim nimasi bo'lishi kerak man bu. Avtomatni ana nima bo'yicha bu ustav bo'yicha kiyingan bo'lish kerak, kiyimlar hali mablag' nimalar taqilgan bo'lish kerak, armiyada xizmat qilganlar yaxshi biladi. Mana shu ustav bo'yicha hammasi joyida bo'lish kerak. Endi man anaqaman-ku rol o'ynayapman, aslida. Ha, aktyorsan. Bale, bale, ocho endi alisim kemas paytida u kelib menga hayron. Nimaga bu bunaqa ya'ni poni soldat deydi menga qarab. Nima bunaqa kiyingansan deyapti demak. Keyin yo'q deydilar, boshni rostigan soldat deb o'ylabdi. Mana dash keturdim endi hali rol o'ynab. Anaqa deb taqib qo'yaman, anaqa qo'yaman. U porloje pernat deb qo'yadi menga qarab. Shunaqa qilib yo'q keyin nima rejissyorlar. Rajab aka, Rajab Adashevga anaqa rejissyor assistent edilar. Yo bu aktyorimiz bo'ladilar, bu soldat emas. Mana Xolmat aka, shu tezroq bombalaringdan qutulganimizda kuzga borib qizimni to'yini qilardim-da. Nima? Yo'q, tayyordi. Ha, endi sovchilar kelib turishibdi. Bo'p qolar. Bu Xolmat aka? Ov. Hamma devorlaringizni oqlab qo'yish kerak ekan, esingizdan chiqmadimi? Vaqt aka, nima deb o'ylaysiz? Umuman aktyor sifatida nimalarga erishdingiz-u, lekin nimalar hali oldindagi rejalaringizga kiritilgan? Yaxshi, chiroyli, dardli, yaxshi rolda bo'lsa, komediya janrida bo'lsa ham jon deb ijro etaman, chaqirsa, yaxshi nimalar bo'lsa. Menga endi ko'proq Pyer Rishar stilidagi nimalarni ko'proq orzu qilaman. Shu shunaqa ssenariy bo'lsa, fransuz aktyori bor Pyer Rishar. Masalan, o'sha Qo'g'irchoq filmida o'ynagan yoki bo'lmasa Otalar boshqa film. O'shunaqa yo'nalishdagi nima bo'lsa, men mazza qilib o'ynardim. Yaxshi ko'raman o'sha aktyorni. Shunaqa stildagi rolda bo'lsa, bo'lib qolar, nasib qolar. Aktyorni tanlash rejissyorga bog'liqmi yoki ssenariyni g'oyasiga? Rejissyor shu ssenariyani ko'ra bilish kerak. Ssenariyani g'oyasi-yu hammasini rejissyor ko'ra bilish kerak. O'zi umuman kinoda bizni ham ilgari ustozlar ham aytib kelishardi. Shu qonuni bor-ku. Yaxshi rejissyor, yaxshi dramaturg va yaxshi operator. Mana shu uchta zo'r bo'lsa, kino zo'r chiqadi dedi. Agar shulardan bittasi sal bo'shroq bo'lsa, film anima ham sal bo'shroq bo'ladi deb aytishardi. Bizga shunaqa deyishardi. Mana endi rejissyor, aktyorni tanlaydigan rejissyor. Isso oldindan ko'ra biladi hammasini o'sha o'sha oldindan o'sha filmni ko'zida o'sha nimasida olib oladi-da. Shunga qarab o'zi keyin-sekin joyi ham hammasini o'zi nima deb tanlab rejissor tanlash kerak deb bilaman. Vaqtiki mana shu yaratgan obrazlaringizdan
Birortasini eslay olasizmi? Bomba filmida ko'pchiligi yoqib qolgan joy, hali Risolat xon ko'pchilik meni Michael Jacksonga o'xshaysizmi deyishadi. Shu gap rostmi degan joy bor. Ya ko'pchiligi yoqib qoldi, hamma shuni qaytaradigan qoldi. Ko'cha ko'yda ham hamma ana Michael Jackson degan bo'lib qoldi. Ko'pchilik meni Michael Jacksonga o'xshaysan deyishadi. Joy bor. O'yin filmida salom, salom emas. Abdusalom degan joy bor. G'iyos, bolaga ham shunaqa ism qo'yadimi? Salom. Birinchidan salom emas, Abdusalom. Ha, ke, Alivor. Taziyadagi to'y degan film olganlar, Melisa Azal. Marsiyachi yig'lab yuruvchini boshlig'ini aktyor endi qidirib ana qilishgan ekan. Men endi chaqirishgan u sujjakka borib kelsam, endi bitta o'sha anaqaga 3-4 ta aktyor bor endi. Kesib bo'lmag'al Melisaga menga aytdiki, sen hozir endi syomkani guruhda turibdi. Hovlida syomka ketyapti. Hozir o'sha eshikdan oy onam deb yig'lab mana shuyoqqa yig'lab kelib shuni anaqa ko'rgan men o'sha yerdan shuna yig'lab kelgan oy onam deb kirgizam yuz tuyib yugurib o'tib Melisaga stop bo'ldi shu o'yinni sav bo'ldi menga nasib ketgan ekan shu film komediya janri edi shu hali Obdinus xudo rahmat qilsin uni hali nima o'ldi deb anaqa qilishadida shuni hali marsiyachi chaqirishadi yig'lab yuruvchilar kompaniya bo'ladi sostavim olib kelaman hali yig'ib shunaqa kameraga olingan edi keyin man so'raganman rostdan ham shunaqa bormi pulga yig'lab beradigan hali mana shunaqa ba'zi bir joylarda bor ekan shunaqa joylari o'shaning uchun qo'rqmay anaqa o'ring deganlarda so'rasa bor deb qo'rqmay aytavering deb rostdan bor ekan shunaqa narsa deyishayimi aka yoki marhuma bilan biror bir chepa sodir bo'ldimi vaqtiga doim mana siz komedik obrazlardasiz lekin hech o'ylab ko'rganmi siz jiddiy epizodlarni yaratishni ham jiddiy obrazdagi jiddiy rollarni ham bir ikki lekin o'ynaganman judayam kam ko'rmaganmiz kam juda kam agar taklif qilsam bo'laman uni hech anaqa joyi chunki bir marta bundan ancha yil oldin Murod Rajab film olganlar shu filmga man taklif qilganlar borganman o'shanda bir ko'r yigitni obrazi ekanda u judayam u film tragediya film ekanda endi hali oxiri nima bilan tugaydigan shu o'lim bilan tugaydigan bir mana shunaqa film ekan judayam bilani o'ylantiradigan film ekanda keyin man aytganmanki unaqa u bosh rol ekan man aytganman murod aka man komediya rolni o'ynab yurgan komediyani nima bo'lsam nimaga mani bunga chaqirdi desam aytganlar nima qilibdi san aktyor komediyani zo'r o'ynash uchun oldin mana shu nimalarni yaxshi melodrama janrida kerak yaxshi bilish kerak yaxshi o'ynash kerak bilsang agar komediya jiddiy o'ynaladigan janr deganlarda komediya komediyani jiddiy o'ynash kerak yo'q u endi u man kastingda berganman u kastingdan o'tmaganman lekin o'shanda shunaqa deganlar esimda bor bir ikki marta o'ynaganman jiddiy nimalarni ham manga o'zimga ko'proq komediya yoqadi nimagaki komediya nima insonlarni qalbiga osonroq tez kirib boradida o'shaning uchun yaxshi ko'raman lekin rejissyorlarimizni ssenaristlarimizni so'zlariga qaraganda komediya janrida rol ijro etish bu murakkab deyiladi aslida to'g'ri qiyin juda qiyin hozirgi shu kunlarda aytyapsizki hali takliflar yo'q kutishdaman deb aktyor uchun mana shu sukut qanday qabul qilasiz sukut paytlarini nima oraluvda bo'shliq bo'lib qolsa demoqchisizda hech kim chaqirmay qolsa shu bo'ladi to'g'ri bunaqasi ham bo'ladi har bir ijodkorda bo'lib turadi bunaqa narsa hayot chunki har doim birdek ketmaydi
Şimdi şunaki payetlerde babır şimdi icatkarımızı kimdir babır? Mesela kinodan taşkadım saçını diliyor seyredelge, yok olması seyredel olması klipke, yok olması bir reklam rolikke digende yok olması uzunuzu şimdi az yine ne dedi? Az yine kızıkçılıyam kutturamam, uzun yaş koyamam şu yönelişeyem. Mesela konsertle başka tadbirlige varmış nakik nakturamızı icatkar boş kalış keremez, boş kalışı bulmuydu. Vaqtjon Zoitovni ijodlari davom etmoqda. To'g'rimi? Qadrli hamkorlar, ko'rsatuvimizni bugungi mehmoni ajoyib aktyorimiz, o'zini o'sha komediya obrazlari bilan ko'pchiligimizga tanishib bo'lgan Vaqtjon Zoitov bo'ldilar. Vaqtiga rahmat tashrifingiz uchun. O'ylaymizki, sizdan yana zo'r yangi filmlar kutib qolamiz. Filmlarda yangi obrazlar kutib qolamiz. Tashrifingiz uchun tashakkur. Rahmat, sog' bo'ling. Sizlarga minnatdorchilik bildiraman. Qadrli muxlis, ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Taklif va istaklaringizni Telegram raqamlarimizga yo'llashingiz mumkin. Yana Yoshlar telekanali Kino sirlarida ko'rishguncha omon bo'ling.